bugungi to'yimizni tartib intizom bilan hurmat ehtiromlar o'tkazaylik. Sizlardan iltimos, hammangiz o'z-o'rningizga o'tiringizlarda, kelayotgan mehmonlarning tabrik so'zlarini hurmat ehtirom bilan tinglaylik. Qo'shiq aytar san'atkor nag'malar chekib, kosa to'la qandlar, sharbatlar ichib, xizmatlar aylaylik, jonlardan kechib, san'atkorni maqtagudek to'y bugun. To'yingizga kelib turishuncha xaloyiq, har kimning do'stlari o'ziga loyiq, bugun to'ychilardan sarfa olayıq, xudolarni maqtagudek to'y bugun. Ta'rif etsam ado bo'lmas to'yingizni, barcha inson hurmat qilar o'zingizni, yaxshi desam bir necha kun to'yingizni, she'rin farhod o'qigudek to'y bugun. Hurmatli do'stlar, hurmatli xudolar, hurmatli mehmonlar, mana bugungi Ramazon akamizning hamda Xosiyat yangamizning qalbi ochilib yozilgan dasturxoniga barcha xudolar, barcha mehmonlar o'zlarining yaxshi so'zlari bilan qadam ranjitabilganlar. Hozirgi tabrik so'zini hurmat ehtiromli Qonmi tumanimizdagi Hamid Olimjon jamoa xo'jaligining raisi hurmatli akamiz Nurulla aka Davletboyev davramizning mehmoni. Hozirgi tabrik so'zini hurmat ehtiromli Nurulla aka Davletboyevga beramiz. Marhamat Nurulla aka. Hurmatli qonaqlar, mana bugun Ramazon kuyovimizning Xosiyat qarindoshimizning uyida ulkan quvonch mereke. Albatta, har bir inson dunyoga kelgandan keyin sanoqli quvonchli kunlari bo'ladi. Mana keyingi 2 oyning ichida qay yerda Ramazonni ko'rsam, nurlarga to'y qilmoqchiman. Kelin sürmoqchiman, qiz uzoqmoqchiman deb o'zining ma'lum maqsadini quvonchi bilan yuradi. Ramazondan bugungi quvonchim abadiy bo'lsin. To'yni bezib turgan balamiz bilan kelinimiz baxtli bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Seni bilan Xosiyat qanday yerga xalqqa xizmat qilib o'tsa, ularda yerning azamati bo'lsin. Және mening aytadinim, aramızdan Aydın qarindashimiz madaniy o'rayning ulkan bir taravun, onun jalovini jo'g'ari ko'tarib, ел xalq viloyatda yaqinda ko'rikda tanlovda birinchi o'rin oldi. Endi respublikada. Men buni aytuvdan maqsad Ramazon senda o'zining o'tin uchun, o'zining millati uchun kurashayotgan azamatsan. O'sha kelin bilan boladan da o'shunday azamatlar tug'ilib, yer uchun, xalq uchun har doim yerning xalqning to'yida xizmat qiladigan bolalar, qizlar bo'lsin. Sening uyingga qizlar uchun doim to'ylarga yaxshi kunlarga merekaga kerak. To'ylarni to'yga olsangiz. Rahmat Nurulla aka, ajoyib samimiy tilaklaringiz uchun. Mana hammalaringiz yaxshi xabardorsizlar. Hozir Qonmi tumanimizdagi barcha kolxozlar, barcha jamoat xo'jaliklari buğday o'rimida barcha bo'layotganlik ishlarini bajaryaptilar. Biz Nurulla akamizga ham xirmoningizga baraka bersin deymiz. Kolxozingiz ishchilariga sog'lik, salomatlik, ishlaringizga ulkan zafarlar tilab qolamiz. Davlating pesh qilma, qo'lning kiridir. Sen menga sog'lik ishingdan so'zla. Baxtni sen puldan emas, sog'likdan qidir, sog'likni pul bilan topmasan, o'yla. Bugungi davramizda Ramazon akamizni, Ravshan akamizning barcha xudo andalari yaxshi niyat bilan o'tiribdilar. Men hozirgi tabrik so'zini mana shu davramizda o'tirgan barcha xudo andalarni davramizga xususan bugungi Otamurod akam tomonidan kelgan hurmatli xudolarimizni, hurmatli kelinimizning opalarini, jiyan akalarini, yangalarini hammalarini davramizga taklif etamiz. Va bugungi davramizda qatnashayotgan yana xudolardan Razzoq akalarimizni davramizga taklif etamiz. Hamda bugungi xudolarimiz hurmatli akamiz Karim akamizni ham davraga taklif etib, xudolarni bo'lgan hurmatli tabrik so'zlarini birgalikda tinglasak deb xudolarga gilam poyandozlar bilan, qarsaklar bilan navbatdagi tabrik so'zi hurmat ehtiromli aziz xudolarimizga. Marhamat xudolar. Men bir nima demoqchiman. Bugun Parlamentlar yoki rahmatlar oilasida bir katta quvonch. Men shu quvonchga qatnashib turganimdan juda xursandman. Mana bizdan oldin mana bu
Ergan Arboyevich va viloyatdan kelgan meditsina xodimlari yaxshi gaplarni aytib, nima qilib, shu oilaga o'zlarining ko'nglidan bir yaxshi so'zlarni aytgandan o'tirib, quloq solib nima qildi. Albatta, bu Kalimetlar oilasi, Rahmatlar oilasi hammalaringga ma'lum. Xonimov tumanida Navoiy viloyati kerak bo'lsa respublikada ham bu insonlarning mehnatlarini bilib, izzat hurmat qiladigan insonlar juda ko'p. Albatta, bir eshitib ko'rib yurganmiz. Shu oilada shunday bir baxtli kun ekan, shunday xursandman. Men bundan nima demoqchiman? Ramazonjon, mana shu yigitlar tushiradigan keliningiz har mustahasi berib bo'lsin. Har doim shu uyda shu baxtli kun bo'lsin. Hech qachon yomon kun bo'lmasin. Yaxshi kunlarda nasib bo'lsa, bir yil o'tib shu beshik to'ylarida qatnashishga tilakdoshman. Bundan tashqari aytmoqchimanki, har doim shu uyda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Kim nimani yaxshi erishib, shu Rahmatlar oilasida har doim to'ylarga qatnashaylik. Men tilagim shu. Hurmatli qonaqlar, mana bugun yig'ilib 2 yosh Yerg'o'jan bilan bolalarning vaqt to'yini kelgan Ramazonjon kelin qutlug' bo'lsin. Xudolarning sevganlarini dunyomiz tinch bo'lsin, topgan har qachon to'ylarga bersin. Shu 2 yosh bolaning o'zini aytganday, siz biz bo'lib ikkovimiz xasiyat ayol og'izgirishlikda qilsak, uni 2 yoshga hech qachon yo'ldan chiqib qolish kerak. Yerga xizmat qiladigan odam bo'lish kerak. Xatlarimiz tinch bo'lsin, har qachon dasturxon ochib bo'lsin. Kechara qilmay qonaqlar. Mana bugun Ramazon shangrag'ida ulkan quvonch. Hadida bu quvonchga barlig'imiz o'rtaqmiz. Ramazon ağa, Atamurat ağa, mana ikki jaqtada biringizga kelin, biringizga kuyov qutlu bo'lsin. Har doim o'slarning kelishakdagi quvonchlarni barlig'imiz birga bo'laylik. O'sha ikki shaxs baxtli bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Yerbol, Lala, mana alg'a yaz. Yerbol bilan kelinimiz bolaning böyle bir semya bo'lib, yetishuvini tilakdamiz biz. O'sha top qatori chiqib, o'sha yerda to'ylar bo'lsin, bu shiyasida o'lgili bir semya bo'lib yetishsinda tilagimiz bo'lsin. Tilek benim bataların ak bolsun, iki yürek bir-birine jak bolsun. Kүйөө balamız adal jar bolup, singlimimiz осы үйге келip qo'ngan bak bolsun. Kеш жарықты қонақтар, міне бүгін Рамазан ағамның үйінде үлкен той. Бұл сәттен пайдалана отырып, бұл екі жасқа ұзақ өмір, мөлдір махаббат, баянды бақыт. Бұл екі жастың құрған шаңырағы әрдайым биік. Sanatkarlar, sovg'alar. Rahmat, sizga qo'yamiz. Hammalaringizga katta rahmatlar aytamiz. Hurmatli aziz qizlar, barchangizga qudachilik, regionlaringiz, qudachilik, mavqelaringizga ham kengayversin. Hamisha qudachiliklaringiz ming yilchilik bo'lsin. Yaqinda mana Razo aka bir ham yaxshi niyatlari bor. Razo aka sizga ham mana shu to'ylaringiz ajoyib bo'lishini tilab, hamisha sizning oilangizga baxt saodatlar tilab, barcha qudalarga sog'lik, salomatliklar tilab qolamiz. Endi navbatni yana san'atkor do'stlarga berib, chiroyli qo'shiq kuylarimizni, mana shu qudalarimizning baxt saodati uchun, kelin kuyovlarning pordor hayoti kelajagi uchun yangrasin deb, navbat yana san'atkor do'stlarga. Keng olib qo'yaman. Olib qo'yaman. Oybek. Anagan berib olmi? Dostlar uyusunlar, vatan
Bizden vaqtına yigit bo'lamiz.
Bundan azı 27 yıl burun kuyov bo'lib yer potlashdan o'tirganman men, yerga qarab uyalib. Erboljon, qalaysan? Uxlab qolma, uxlab. Ko'zingni ochib o'tir. Keling, arziklar bor. Ana, Karmaga. Rahmat. Chekmaga. Xudo cheksan, og'ayin do'st. Ağalar, abalar, qarindoslar. Mana bugun inimiz Ramazonning uyida quvonishning sababchisi bilan yer bo'lgan mana ular kelimiz bilan masmasdan keshida o'tiribmiz. Mana o'zi 2 yoshda uzoq umr, ular tikkan o'tovlari berib yotgan bo'lsin. Bütün ata-bobolarning arvohlari jar bo'lsin. O'zi 2 yigitning 2 yoshning umri uzoq bo'lib vaqtli semiyalar bo'la bersin. Bütün ağayınlarning atından siyliqlar var. Ramazan'ın toyun kutlu olsun, toyun toy olasın, yaşlar baxtlı olsun, Xudolarım 1000 yıllık olsun. Ne kaşıngdan bereket alsın, daim yaxşılıkka toyga bersin. Daim toyda sizek toy olsun. Her daim o yüksek baxtlı olsun, ata-anasında hürmetli, abroylu yigitlerimizden biri olup yetişsin. Çerpeye suyla Vay bu kovalatlı o şey. Assalamu alaikum hürmetli konaklar. Ben yavaş sözü çağırgandan birde oylap kaldım Ramazan buldu. Siz hay beni. Bugün benim kuvaşlı olsun kuvaşka günde Ateşkanıma sonunda oturup Mene mesela Ramazan özünün bana bilesin dağısının birge kalay yasakanın kalay olanı aytıp öttü elimizge ucu belgili Mağan da belgili Ramazan'da atanası Atamurat'ın atanası Vallahi belgili ben çok halkoda tuğbes gibi Ben sonra kuvaştımın birge okup, birge ösüp hoşlardım. Sonday ağız başlık birbirine bize tırım etmeye yaxşı olup gelip buradan geri ulaşkandan kuvaştımın. Osunu men yerli tileklim, beni de uğratkanlar var, keyin aytatanlar var. Ramazan kasiyet. Dünyadaki en kızıklarına kılını жетip olasın. Осы күнің менен мен мына ұлымды ұяға, қызымды қияға күнім менен мен өте қуаныштымын. Осы екі балам өмірде өте бақытты жандардың бірі болсын. Тойын тойға ұласа берсін. Жақсы бол, жақсы. Қартайғанша тоймен өмірлерін өте берсін. Мына балдарың өзінен де артық жақсы жандардың бірі болсын. Өмір жастар ұзақ болсын. Көбейіңдер, немере өсейіңдер, шөбере өсейіңдер, әйтеуір елдің алды болып жүре берулеріне мен тілектеспін. Тойын тойға ұласа берсін. Сөз бергенде сол рахмет. Пәтәркіміз. Аны мүйтелер, бұлайын таптыңдар. Аял менен. Кешір бар ма? Барқана. Ondan кейін қалмыздаға. Құдашы, қалмыздаға барма. Қайке? Астара. Күшті болам? Келin benim. Күшірбай қаны Күшірбай? Бақыт önünde. Rahmat. Aleke. Avtobus var mı? Yeter kızım var mı? Hayır, ne kadar sıkı? Açsana, çünkü benim gibi Birinchidan Ramazon og'ani semyasina to'ylarimiz qutlu bo'lsin deymiz. To'ylarimiz qutlu bo'lsin, og'aynilarga boramiz. Ikkinchidan
үйленіп отқан жастарға бақыт тілейміз. Ұзақ өмір, зор денсаулық, ата-анасының адал перзенті болсын. Енді мына сыйлығымызды Ажапат Дилияменен жиені Бауыржан тапсырады. Жоқ, қарапақшымыз деген. Інім Ербол, келініміз Лала. Міне бүгін сіздердің бақыт тойларың екен, бақыт тойларың құтты болсын. Аға, жеңге сіздерге де құтты болсын. Тойларың тойларға ұлассын. Шаңырағыңыз биік болсын, босағаңыз берік болсын. Байқама осы қожалыққа келсек, тойларға келейік. Атаңыздың, енеңіздің алдында адал перзент болыңыз. Ассалаумағалейкум жамағат. Рахмет, сау болыңыздар, саламатыңыздар қалай. Bıçak kesip gitti. Yinen küsürtü jiberin dese, doktor aydadı. Varıp 10 metre mahalli, kök jilen gelmez pazardan 2 litre ağ jilen kapı deydi. Paranlar. Ağ jilen kapı. Ola mı? Ağ jilen kapı ola mı? Ha? Nasıl be? Ağ jilen. Doktor biri. Otur verecekti, yatmaz. Davremiz devam etedi. Men hurmet bilen jana navbatda muzikachilarga Muhimjonga marhamat. Yeah.
mehmonlarni hurmat e'tibor bilan o'tirgan hurmatli davlamiz, hurmatli ustozimiz Meliboy aka Murodov davramizning aziz mehmoni navbatdagi tabrik so'zini hurmat ehtirom bilan Meliboy aka sizdan eshitamiz deb davraga sizni marhamat taklif etamiz. Qarsaklar bilan hurmatli davlamizni taklif etaylik. Marhamat, qarsak urganlarning uylarida doim to'ylari bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Dunyoda insondan ulug' mavjudot yo'q. Biz insonlar shu inson bo'lib dunyoga kelib, unga deb onaning bag'ridan tushib, quyoshni ko'rib, yerni ko'rib, hayotni ko'rib, oyoqqa turib yurgandan boshlab bizga bo'lgan nisbat, bizga bo'lgan orzu havas, bizga bo'lgan orzuli havaslar nihoyatda ko'p. Mana shularning biri Ramazonjon Ravshan akangiz bilan sizlar baxtligisizlar. Men sizlarga havas qilaman. Dunyoda aka bir kasbda ishlab baxt topish juda qiyin. Ramazon Konmexda bo'lsa, Ravshanjon Navoiyda ikkalasi respublikaga taniqli ajoyib shifokorlar. Men Ramazonni, Ravshanni shunday baxtli inson deb hisoblaymanki, ularning avlodlari ham mana shunday baxtli bo'lib ketishi mumkin. Faqat ota-ona va bobolar bularga to'g'ri nasihat berib tursalar, albatta ular baxtli bo'ladi. Men o'ylaymanki, bular undan ham ko'proq mana shunday gaplarni qilyaptilar va ular baxtli farzandlari mana shunday bo'lyaptilar. Mana bugun Shohsuvorda o'tirib, juda yarashib turib, otasini, bobolarini, hamma o'tgan arvohlarni xursand etib, bugun davron to'ldirib shodimon bo'lib o'tirgan ajoyib kuyovga, ajoyib kelinga baxtlar ekanmiz. Ramazonjon, avvalo sizga, Xosiyat singlimizga biz ta'zim qilamiz. Chunki yaxshi ota-ona yaxshi farzand o'stiradi. Men sehrli yurt Konmix, mehrli yurt Konmix, bahorli yurt Konmix, bahorli yurt Konmix degan joylarim bor. Haqiqatan ham bizning Konmiximiz koni mehr. Qalbimizning har bir yeri mehr. Lekin agar izlab ko'rsa, sehri undan ham ko'p. Mana shu mehrni ko'rsatadigan ajoyib insonlar bor. Shularning biri Ramazonjon, sizni deb hisoblayman. Shu mehringiz xalqimizga, sehringiz elimizga munavvar bo'laversin. Topganingiz yaxshi kunlarga buyursin. Mana shu singlimiz bilan mana boshlayotgan birinchi farzandlaringizni siz baxtli insonligingiz shundaki, ham kuyov bo'lib o'g'lingizni taxt-suvorda o'tirgizyapsiz, ham qizingizni mana shunday baxtli o'tatyapsiz. Bu har kimga nasib etmaydi. Bu baxt uchun sizga 1000 marta muboraklar bersak arziydi. Hammaga ham mana shunday ulug' baxt nasib etgan bo'lsin-u, hammamizni mana shunday farzandlarimiz Ramazonday, Ravshanjonday shifokorlar bo'lib, ana shunday ajoyib farzandlarning ota-onasi yuraversin. Xalqimizda bir gap bor. Ota ko'rgan, ona ko'rgan, avlod ko'rgan, bobo ko'rgan odamlar baxtli bo'ladi deb Ramazonjon, albatta siz baxtli bo'lib yigitsiz. Ravshanga faqat shifokorlarga faqat tiladiganimiz, sizlar sog' bo'lsanlar, xalqimiz sog' bo'ladi. Chunki bitta shifokor 1000 ta bemorni davolaydi. Shuning uchun sizlarga sog'lik, salomatlik, farzandlaringizga baxt, saodat tilaymiz. Hamisha yaxshi kunlaringizda ushlashib turaylik. So'z berganlar uchun rahmat. Boymurodjon bu yerda oy-oy xizmat qilyapti. Boymurodning birinchi qadamlari qutlug' bo'lsin-u, mana shu to'ylarimizni yangratib, Ramazonda akalarining to'ylarida, hamma o'rtoqlarning to'ylarida ovozlari chiqib, nafaqat Konmixda, nafaqat Navoiyda, O'zbekistonda yangrab, nasib bo'lsa 8-iyulda bo'ladigan tanlovda birinchi o'rinni olib, O'zbekistonda Yulduz Usmonovaday, Oydin Aliyeva degan sharafli nomzodlar bo'lsin. Mana shunday sharaf farzandlari mana shu sizga nasib etsin. Muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat Meliboy aka. Kechirasam mikrofonni tortib oldim bu kishidan. Hozir men bir insonga ko'zim tushib ketib o'tirgan paytimda endi buni esga olmaslik hech iloji yo'q. Men Otamurod bilan 10 yil bir klassda o'qigan bo'lsam, bu yerda bir ayol kishi o'tiribdi. Abdullayeva Qoldugul degan. Bu kishi bilan 10 yil bir klassda o'qiganmiz. 81-yili 18-noyabrda men Yermol degan bolam dunyoga kelgan vaqtda bir-ikki sabablar bilan onasi uni yemiza olmay qolganda
Sol vaqtda Abdullayev va Qaldigul Ramazonning balasi deb yesdi, qo'yib tup o'tgan so'zda. Avval Ramazonning balasi bo'lsa, men jo'ram balasi deb 5 kun yemizgan. Abdullayev va Qaldigul, marhamat. Yer bo'ldimmi? Ikkinchi anasi. Söz beramiz. Bir qarsak bo'lsin. Qaldigul söz sizga. Ki Jamal avlodi tayyorlanib tursin. Ha? Atamurat. Bermanka birga turamiz, shu bir qasd o'qamiz bor. Sharaqol. Ana bolangana, uzun qalsiq taqqan. Siz yemizgasin siz onu. Marhamat. Құрметті қонақтар, міне бүгін кластасы Рамазан мен құрдасы қасиеттігінде үлкен той. Оның себепші болып отырған балам Ербол мен келінім баланың бақыт кешеген. 12 жаста ұзақ өмір, зор денсаулық, ата-анасының артан перзенті болуына тілектеспін. Әрдайым зора Ақтау-Сарқаның жайла берсін, ақ пейілін келе берсін, әрдайым үйлерінде тойларын айла білмесін. Rahmet. Padarakınızı verebiliriz mi? Verelim. Cemaatlar. Kin. Assalomu alaykum bugungi kechara qonaqlar. Meni bugun Ramazon og'amning uyida ulkan to'y, ulkan quvonch. Uning sababchilari anam Erg'ol men kelinim Lalana. Yana Güçten haynım bilen kelinge her daim baxtlı olsun. Semyalarında toylar ola bersin, toydun başlarını çıkmasın, sağ olun. Mahalle nomidan, hamshirlar nomidan mana onaxonimizga 7 yulduz bir bo'lsa ham bitta oyday bo'lolmas, 7 yanga bir bo'lsa ham bitta ona bo'lolmas deb onaxonimizga tabriklaymiz. Marhamat. Sen bugün bir bala emas, iki balanın hayatdan kutlu kadamın kondurub atkan ekensen, baskan kadamlar kutlu olsun balalarının. Kızımla bargan yerde baklı olsun balaların. Baklı olup huzur alıvatın koyunlar. Kulay boyadı kedilerinde uzak kıragandalarım eder. Baxtlı olsun, sağ olsun. Azırak barırkemiz vardı, berişkenciler. Yaşayabilsin, mahallengizdeki toy temaslar devam ediyorsun. Her tavanın lezzetidir tuz verir, adaminin lezzetidir söz bilen degenlerini devranımızda bugün hurmatli yengemizin sınıftaşlıkları, Hasiyet yengemizin sınıftaşlıkları hem devranımızda köküge faiz koşup olduklar. Ben nöbetdeki tebrik sözüne hurmatli Şalaban keçamizda biz dugonamiz, do'stimiz Hasiyatni hamda Ramazon akalarning uyida ularning kelinlarini, o'g'illarini baxt to'yida o'tiribmiz. Hasiyat Ramazon to'ylar muborak bo'lsin. O'g'illari kuyov bo'ldi, qizlari kelin bo'ldi. Qo'shaloq to'ylar muborak bo'lsin. Hozir mana shu kelinning qatlarına qutlu bo'lsin. Endigi nasib bo'lsa, uylaringda beshik to'ylarda o'tiraylik, nabira to'ylarda o'tiraylik. Qizing ham borgan joyda baxtli bo'lsin.
qaynona qaynotasiga mehrli bo'lsin. Kelin yana shunday. Barcha sinfdoshlarimiz nomidan mana shu uyda har doim to'ylar bo'lsin deymiz. To'ylarga keling. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Mana haqiqatan ham mana shu rahmatlar oilasida katta tantana, mana bu yerda qo'shaloq to'y. Ham mana sinfdoshimiz xosiyat ham kelin tushirib, ham qizini mana kuyovga uzatyapti. Mana shu to'rttala yoshlar hammasi muborak bo'lsin. Ana shu o'g'limiz Yerbuljon Lolaxonlar baxtli bo'lsin. Juda bir mana shu qonuniy xalq uchun xizmat qilayotgan ajoyib shu shokor bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar xalqqa xizmat qilayotgan oila bo'lsin. Mana bu qizingni uzatayotgan ekansan, qizing ham borgan joyida baxtli bo'lsin. Ana shu yili qizishini qaynib qaynota hamma oilalarni yaxshi hurmat qilsin. Ayniqsa shu qo'shnilarga qattiq hurmatda bo'lsin. Qizimiz baxtli bo'lsin meni qizim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu arzimiz mana sovg'alarimiz bor, shularni topshirishga sizning toshlar nomidan mana shu Konimov tumanini xosiyat sinfdoshlar nomidan shu sovg'alar qabul qilsangiz. Tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar, tabriklaymiz. Rahmat Muzaffar aka, rahmat Saodat yanga, rahmat yangi opa, hammalaringizga katta rahmatlar aytamiz. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Mana maktab bitirganlarga necha yil o'tgan bo'lsa ham, sizlarning mana hurmat izzatlaring, obro' e'tiborlaring hech qachon mana shunday uzilmasin. Hamisha sizlarning do'stlaringiz orasidagi mehr muhabbat, to'y tomoshalar davom etaversin. Hurmatli mehmonlar, hurmatli aziz do'stlar, hozirgi tabrik so'zi albatta davramiz to'rida sizlarga hurmat, ehtiromlar ta'zim qilib o'tirgan kelin-kuyovlar, hurmatli Yerbuljon, hurmatli Lolaxonlarning sinfdosh do'stlari ham mana shu davrada yaxshi niyatlar bilan o'tirib, sinfdosh do'stlariga, xuddi onalarning sinfdosh do'stlariga yaxshi niyatlar bilan kelib o'tirdilar. Navbatdagi tabrik so'zi hurmat, ehtiromlar kelinning sinfdosh do'stlaridan, kelinning sinfdosh do'stlaridan kelinning sinfdosh do'stlaridan Jondo'st Guljana hamda Yerbulning sinfdosh do'stlaridan Toyirov Aziz hamda Xolidaxonlarni davraga taklif etamiz. Marhamat yoshlar. Hoş geldiniz aziz qonaqlar. O'zi bugun Yerbul men Lolaning aka anasining eng adil farzandi bo'lib yursin. Baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar hamda mezbonlar. Bugun bizlardan Жиломыздың ұлы бір sevgisi, klassдас do'stimiz Lola менен оның өмір жолдасы Yerbul мен бас қосқан бақыт той екен. Міне осы себептен біз klassдас достары бұл екі жасқа ұзақ өмір, бекем денсаулық, үлкен бақыт, таусылмас мехр-мұхаббет. Үйлеріңізден есеқт береке арымасын. Әрдайым ата-анаңыздың адал перзентлері болып, жетістіктеріңізге тілектеспіз. Assalomu alaykum hurmatli kishlar qonaqlar. Mene bugun Ramazon og'aning biz uyimizda ulkan to'y baxt ekan. Lola Yerbul baxtli bo'linglar. Umrda angstagan armonlaringiz yetmaydi. Odagan topshirish qilib islatib Rahmat, hurmatli yoshlar, sizlarning tabrik so'zlaringiz uchun. Sizlarning davrangizda uylanmagan yigitlar uylansin, turmushga chiqmagan qizlar chiroyli joylardan yaxshi kuyovlar topsin. Hamisha sizlarga ham baxt va saodatlar, mana shu dunyoning eng yaxshi kunlari sizlarga abadiy nasib etsin. Bu chiroyli Lolaxonga umr bersin.
yonidagi Yerboljonga nasib etsin. Kelgan joydan kelinchak izzat ko'rsin, ham qaynona qaynotadan hurmat ko'rsin. Davlat qonsin Yerboljonning boshlariga, baraka bersin kelinoyning oshlariga, umr bersin bola chaqa yoshlariga. Davlat bilan yetkisiz murodingizga, hech malomat bo'lmasin avlodingizga. Doka ko'ylak etagiga tut qaqinglar, dushmanlarning yuragiga o't yoqinglar. Kelin tushgan joylaringiz o'tli bo'lsin. Sizni solgan siyiringiz sutli bo'lsin, yangi tuzgan ro'zg'oringiz qutli bo'lsin. Kelin kuyov uylari gulga to'lsin. To'ng'ichlari oq yuzli o'g'il bo'lsin. Kelin kuyov ikkisi unib o'ssin, xonadan qo'lguncha Xudo Ramazon akamga nevara bersin. Otlar quvib boraylik ho'l pechakka, barchangizni Xudo yetkazsin kelinchakka. Past-pastgina devordan taboq oling, yangi tushgan kelindan saboq oling, taxta ko'prikdek taxtingiz bo'lsin, payg'ambarning farzandidek baxtingiz bo'lsin. Tog'dan oshib soy kechib o'tsin hamma, Ramazon akamdek bu to'ylarga yetsin hamma. O'ng yoningda o'ynagan o'g'ling bo'lsin, qizil gulday ochilgan qizing bo'lsin, har kim yorug' dunyoda tengin topsin, tengi bilan qo'shilib qo'sha qarisin deb kelin-kuyovlarga yana bir bor porloq kelajak tilab qolamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, davradoshlar, bugungi davramizda Ramazon akamni hurmat qilib o'tirgan ajoyib yana bir inson mehmonimiz davraga tashrif buyurganlar. Hozirgi tabrik so'zini hurmat ehtirom bilan bizning ustozimiz O'zbekiston Qoraqalpog'iston xalq artisti Qodir aka Jo'raqulov mana shu davramizning aziz mehmoni. Kelinglar qarsaklar bilan hurmat ehtirom bilan Qodir akani davraga taklif etib, Qodir akaning chiroyli tabrik so'zlari bilan chiroyli qo'shiqlarini tinglasak deb davraga Qodir akani taklif etamiz. Marhamat. Xush kelibsizlar. Mana shu Kalimeh go'shasida shunday kirishingizda bir chiroyli bir to'y bo'lib turibdi. To'y ko'p bugun, ko'p joylarda to'y bor. Har bir to'yning o'zining fayzi bor. Oddiygina bir dehqoncha chiroyli bir fayzli to'yni biz bugun guvohimiz do'stlar. Mana shu Yerboljon bilan Lolaxon kelinimiz baxtli bo'lsin ilohim. O'z-o'zidan ko'paysin do'stlar. Endi bu Ramazonjon haqida qancha gapirsak, hammasi kam do'stlar. Hammasi rost gaplar yana, hammasi rost do'stlar. Kimki shularni shu Ravshanjon bilan Ramazonjonni qanaqa bir narsa istab borgan bo'lsa, dardiga marham bo'lgan insonlardan biri shular. Allohim nazar qilgan insonlar do'stlar. Ana shu ikki aka-uka o'zini kuchi bilan, o'zini bilimi bilan, o'zini zakovati bilan, o'zini salohiyati bilan oliygohlarga kirib, hali ko'p joylarda kechirasizlar, tanish bilish bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Lekin Sho'rkul vohasidan mana shu ikkita aka-uka chiqib, o'zini kuchi bilan mana shu oliygohni tibbiyot fakultetlarini bitirib, bizga xizmat qilib turibdi. Xuddi shunday Sho'rkulda yana bir oddiy bir traktorchi bir dehqonning farzandi men bo'lsam, men ham ukam bilan, men ham xuddi shunday bularga o'xshab o'zimizni o'sha ilmimiz bilan o'zimizni yorimda kelganingiz yaxshi bo'ldi. Bu bir tarixiy gap do'stlar. Bizlar mana shu 4 ta aka-uka bir-birimizga o'xshaymiz. Qayerda bo'lsa, men Ravshan aka bo'lsa, Ramazon aka bo'lsa, bularni salomlashib, qo'llaridan olib, Allohim sizlarga baxt bersin, ilohim uzoq umr bersin. Sizlar uzoq umr ko'rsangizlarki, xalq ko'p yashaydi deb men bularni qo'llarini o'pganman do'stlar. Agar mana shu qo'llar bo'lmaganda, men ham do'stlar shu yonlaringizda bo'lmasdim hozir. Chunki hayot shunaqa narsa bu do'stlar. G'ongdan keyin g'ongdirmas degan bir gaplar bor edi bir vaqtlarda. O'sha hali appendisit deydi bizning gapimizda ko'rishak. U 90% odam bo'ladi. Agar shu qo'llar bo'lmaganda mening yo'llarimda bo'lmasam. Mana shu qo'llarni men o'paman do'stlar. Bugun Ramazon aka mana shu ulug' kuningiz muborak bo'lsin. Qarang qancha insonlar keldi. Bir-biridan bir ulug' insonlar, bir-biridan yaxshi insonlar. Hammalaringizni bag'rimga bosaman. Sizlar ham to'y qilingizlar, to'ylaringizda biz Ramazonjon bilan borib xizmatingizda bo'laylik. Mana bu inson ham shogirdim chiroyli davrani olib turibdi. Muqimjon bo'lsa ham, Nurgul bo'lsa ham, bu chiroyli to'y bo'lib turibdi do'stlar. Hammalaringiz sog'lik tilayman. Mana shu ikkalash baxtli bo'lsin. Shularning kelasi yilda farzandlarim to'yga kelaylik. Rahmat do'stlar. Minnatdorman. Endi Hofiz to'yga kelgandan keyin baribir ashula aytish kerak.
ikkita qoraqalpoqcha qo'shiq ayting, keyin nima aytsangiz ayting deyaptilar. Haqiqatan ham to'g'ri. Chunki men qoraqalpoqstonda xizmat ko'rsatgan artistman. Qolaversa men shogirdam ham Nurgul Bozorboyev ham qoraqalpoqstonda xizmat ko'rsatgan artist do'stlar. Yaxshi ichib o'tiringlar do'stlar, xizmat qilib berasizlar. Rahmat do'stlar. Minnatdorman. Rahmagan xushovoq san'atkor Qodir aka kuylari. Bulbuldek sayradingiz sozingiz ushlab, el oralab xalqning olqishini xushlab, san'at ilhomidan zafarlar jo'shlab, xushovoq koni mehrik san'atkor Qodir aka kuylari. Marhamat Qodir aka.
Kudalar zamanında
Kadircan'a rahmet aytamiz, sağ salamat bo'lin Kadircan. Davramiz devam etedi. Hürmetli konaklar hazırgi navbat sözün Baktugül, Totugül, Hamzuhraga. Marhamat, gelin ortaga. Baktugül, Totugül, Zuhra ortaga marhamat sözge. Men bu 2 yaşqa baxt tileyman. Baxtli bo'lingizlar. Bu semiyada hech vaqtda bir yomonlik bo'lmasin. Har doim o'sha uyda ulkan to'ylarda yaxshi niyatda desek, bu 2 yaş baxtli bo'lib, nemireli, balali chaqali bo'lib, nemireli chemireli bo'lsin. Agam men yengem olsa, badarning yaxshiligini ko'rsin. Izlerinde nemireli bir necha bir yerib yursin. Sol tilek, ben tilek desmin aytıyorum. Kişar құрметті қонақтар, міне бүгінгі жинап отырғанымыздың себепшісі болған Таға Мирбол мен жеңгем оланың бақ кешеген. Осы себептен пайдаланып, бұл 2 жасқа денсаулықтың мықтысын, махаббаттың мөлдірін тілеймін. Әрқашан бір-біріңе мейірімді, пәк махаббатты болыңдар. Өмірде әрқашан жүздерінен шат күлкі арымасын. Әрқашан өмірде бақытты болыңдар. Ербол Лалы, әрдайым бақытты болыңдар. Рамазан аңмен қасиет жеңгеміне дейміз. Дендер сау болсын. Әрдайым осындай елге қызмет қылды ма? Бұдан да кейінде осындай қызмет қыла берсін. Тойларыңыз құтты болсын. Бұдан да үлкен тойлар жасай беріңіздер. Ертең насip болса, небере тойларын жасаңыздар. Небере тойында қасиет жеңгеңе небересін қолына алып, насip болса. Үлкен тойлар жасасын. Бақытты болыңыздар, рахмет. Ассаламу алейкум, бүгінгі кешіміздің қадірлі қонақтары. Міне бүгін тағамыз Рамазан мен жеңгеміз қасиеттің үйінде үлкен бір көптен күткен қуанышты күні. Мына баласы Ербол мен келіні Лалаханның бас қосқан кешекен. Тағажан, мына қуанышты күніңіз құтты болсын. Мына арман еткен мына жастарыңыз өмірде ең бір бақытты жандардың бірі болсын. Хаятта ешқандай жамандық көрмеңіздер. Сіздерге өмірдегі ең бір жақсы тілектерді тілеймін. Осы Келмек районындағы ең бір абыройлы азаматтардың бірі болыңыздар. Өмірде ешбір кедергілерден сүрінбей өтіп, аңсаған армандарыңа жете беріңдер. Біз міне осы Қалымбетовтердің үйіне әрқашан тойға келейік. Тойларыңыз тойғаласын. Аюшо. Рахмет, тапсырыңызда подаркын. Söz növbeti. Bulatlar Cemiyeti, Aytkın Apa, marhamat, gelinler. Assalamu alaikum, muzargaqından keben ağayınlar. Bugün bizden keldiğimiz Ramazan'ın iyinde apamız kalbinin sütlerin ağzıların şart olsun. Atlasın apalarından yedirir. Bunlar arvatlar Atlar baş kötürüp turgan çıkar. Görüp turgan çıkar, boşundan bolup atlar. Başka niyet tilesen, niyetlerine gelsin. Eğer rahmet, hani kaptanınızda.
Yaşamak müşküldür. Birbiriniz söz kasterlep saklanlar. Birbirinizde deymiz. Davremiz devam etedi. Endi hazır vaqtimiz ham endi chegarlanib qolgan endi. Soat 12 o'tib o'tadi. Ko'p odamlar dam olib kerak. So'rsin bir kichkina olmayin bo'ladi. Keyin to'yimizni davom ettiramiz. Bo'ladimi? Assalomu alaykum. Qo'ydingmi? Yaqin. Og'aylar do'stlar. Mana Ramazon ayimizning har bir inson yolg'onchiga kelgandan keyin qil ko'rayin, ur ko'rayin deydi. Qil bo'lsa, yerni qondirayin, qizini ko'rayin deydi. Ur bo'lsa, botni ekan ulaydi, tag'ida qizini ko'rayin, rahatini ko'rayin deydi. Buna Xudoimizning Xudoyimiz Ramazonning xosiyat kelinin niyopmay yetganini bularni qadrlab ko'rgan degan zaman bor. Ko'pda qadr bor. O'sha yerda mana ular yaqindan kelgan og'ayinlar bor ekanda bu yerda. So'qishlarning huzuri bor ekan. Yappa-javlat olmayin emas. Aha, to'g'ri. So'qishlar huzurda kishilarga olmayin so'ramadimda. So'qishlarga agar ruxsat etsanglar olmayin bo'ldi. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. O'sha uyda 4 kundan beri to'y bo'lyapti. Amin. Ko'pga bergan boshimiz, yulga singasimiz, ko'pga bergan yetimiz, niyatimizga yetimiz, ko'pga bergan mayimiz jannatdan bo'lsin deymiz. Avval Xudoy o'nglasin, avliyalar qo'llasin, hech qanday yomonlik bo'lmasin. Bunday yo'lim bo'lsin. Ramazonning yenigan tergani har doim to'g'ri bo'lsin. Kelgusi yil bo'lsa kunda tam shunday Ramazon to'yi deydi. Aytlarimiz kelsin. Beges.
Thank you.